Navbatdagi savol. Ustoz, ayol kishi hayit namozini bir o'zi yakka holatda uyda o'qishi joizmi? Bismillah, elhamdülillahi vahde, ve salatu selamu ala men la nebiyye ba'de, amma ba'd. Aslında hayit namazı, madami ki şehirde, yoki kışlakta, masjidlerde hayit namazı ayollar ham hazır bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha ayollar borish kerak bo'ladi. Alohida ayollarga namozxonasi bo'lsa, o'zlariga alohida joy ajratilgan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunga buyurganlar. Hatto namoz o'qimaydigan uzrli ayollarni ham chiqsin deganlar. Hech bo'lmasa yaxshilikka, musulmonlarning duosiga ishtirok etsin. Vali atazilnal musalla, namoz o'qiyotgan joydan sal chetlanib tursin-da, lekin duosiga, yaxshilikka nima guvoh bo'lsin shu yerda. Qatnasin deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam targ'ib qilganlar. Ustida yopinchiq bo'lmasa-chi desa, hatto dugonasidan bo'lsa ham yopinchiq vaqtincha olib turib bo'lsa ham chiqsin deganlar. Ustiga yopinchiq yopib chiqishga qodir bo'lmagan ayolni ham mayli uzri bor, chiqmay qo'ya qolsin demayapti-da. Hatto so'rab turib, dugonasidan so'rab turib bo'lsa ham yopinchig'ini olib chiqsin deganlar. Shuning uchun hayit namoziga chiqishi o'ta ta'kidli ayollarni. Modomki o'qilar ekan, hayit namoziga chiqish kerak. Endi mabodo yon atrofdagi masjidlarda o'zi ayollarga alohida joy ajratilmagan bo'lsa, ular nima qiladi deyilsa, ular endi uyda o'zlari o'qiydimi desa, ulamolar yo'q deyishgan. Bu masalada bir alohida hayit namozini uyda o'qilish kelmagan. Erkaklarga tabiiy ravishda o'qiydi. O'zlari alohida bo'lmasa o'qimaydi. Masalan, qo'shni ayollar hammasi bitta uyda jamlanib, bittasi imom bo'lib hayit namozi o'qishi bu kelmagan dalillarda yoki o'zi alohida o'qishi ham kelmagan. Shuning uchun chiqishda imkoni bo'lsa chiqadi aytganimizdek, chiqishda imkoni bo'lmasa uyda o'qimaydi. Ayol kishi uyda hayit namoz o'qimaydi. Bu haqda biron bir sunnat vorid bo'lmagan deyishadi, vallohu alam.